Salam hammaga. Bugun men sizlarga global isish haqida gapirib beraman. Va uning sabablari va uning oldini olish haqida aytib beraman. Birinchi savol. Global isishni nimalar sabab bo'ladi? Bular albatta korxonalar, zaharli tutunlar va mashinalar chiqarayotgan zaharli gazlar. Albatta bu siz o'ylayotgandek tutunlar va yana tutunlar. Bu zaharli tutunlar ozon qatlamining yemirilishiga olib keladi va quyoshdan kelayotgan binafsha nurlari o'tadi. Buni qanday chora ko'rish mumkin bunga? Albatta, biz ekonomiya va qayta ishlashimiz kerak. Mashinalarni zararsiz tutunli qilishimiz kerak va ko'proq daraxt ekishimiz kerak. Albatta, bular qayta ishlash, tutunlarni kamaytirish, ko'proq daraxt ekish. 3-chi savol. Agar biz buni oldini olmasak, nima bo'ladi? Albatta, yer yo'q bo'lib ketishi mumkin. Hayot tugaydi va o'lik sayyoraga aylanadi yer. Yer yo'q bo'lishidan oldin suv toshqinlari bo'ladi, har xil kasalliklar boshlanadi, odamlar nogiron bo'lib tug'iladi va yer har doimdek boy aytganimdek yo'q bo'lib ketadi. Mana aytib berdim shular haqida. E'tiboringiz uchun rahmat. Kamchiliklar uchun uzr oldindan xayr, salomat bo'ling.